menga shunaqangi qo'rqitishlar bo'yaptiki, uyingacha yetib bora olmaysan. Osiyonkachman sizni so'zmi? Bo'ldi, ishingizni qiling, o'tiring. Rostdan. Masabidan foydalangan qoldi. Uyingacha yetib bora olmaysan. Sarf hech narsa qila olmaysan. Agar mana mashinaning son tarafda menga etpetga, portalga, etpetga murojaat qilsang, 8 ta xaladeningni ham olaman de, seni ko'chaga chiqarib yuboraman. Haqiqat qidir topa olmaysan. Haqiqat qidirmagan degan insonlar mana mashina bo'ladi. Bir tomondan eshitdik. Hozir nima qildim? Sizga murojaat qilgan bu yo'q. Sizlarni eshitmaganim bu yerga kirmasdimmi, aka? Sizlarni eshitmaganimda. Bu yil ham boshlamayman. Boshlamasin dedi. Bular ustida oxirganimda janjal to'polanda daje bitta tadbirkor boshini urib yordi. Mana to'langan joyi, to'langan 17 million to'langan joyi, bular avtomatik zo'rlik yo'li bilan qisib qo'yishdi. Xonandaga o'tirib gaplashganman, xonanda. Kamera bor, zo'r bilan oladi. Agar shu gapni gapirmagan bo'lsam, men sizdan sudda uchrashaman. Bozorga qadam bosmaysan, ertalab kino olib kelasan, bozorga kirmaysan degan bosimlar bilan o'qitishdi. Ular videoga olibdi. Ular videoga olishmadi. Mana bozorda edim. Men bu paytda bozorda bo'laman. Neizvestniydan telefon bo'lib, "Sen ko'rasan hali, seni har bitta uyingni, qatti uying bor, nechta uying bor, nechta bolang bor, nima qilasan, nima qo'yasan?" Mana hammasi bor. Men bu odam men unaqa gaplarni gapirmagan, bunaqa gap gapirmagan. Bekor meni boshlarimni yordi, urdi, men homiladorman, menga suv muqotdi. Ey, bolni olib kelishdi, hamma video bor bizda deyapti. Hammasi bor, bola bozorda ham bor. Kecha keldilar, nega chora ko'rmayapsizlar bular gapni? Siz javobgarlikni olasizmi, ertaga birovni pichoqlab qo'ysin? Olasizmi? Siz ham chiqasiz, bu ham chiqadi, yolg'on gapirmaydi. Chiqadi, gapirishadi. Buni mahsulot yomon, bizanikini olaydi. Bularniki yomon, achigan buniki deb, mana shunaqa bir-birinikini yomonlaydi. Sababga, agar men bitta tomon bo'ladigan bo'lsam, qanaqa qilib kelimlarni huquqsiz qilib sudga opishim mumkin? Qanaqa qilib? Kimni oldirib olishim mumkin? Agar 17 million metr do'kon sotgan bo'lsa, menda 3 ta farzandim bor. Kafalarda turing. Bo'ldi. Hozir men bu kimdir ishchisini olib kelib, ishchisiga aqlim yetmoqchi bo'lganlarni eshitib, aka men shok bo'ldim. O'sha uchinchi narsada, uning uchun bu sog'lom raqobat emas-da, bu odamgarchilik ham. Xo'p, qarang, aka. Bunda hozir hamma bir-birini o'zining haqiqati bor-da, hozir o'tdi. Bir-birini eshitish bo'lmayapti. To'g'ri ishlasa-da ishladilar, bo'lmasa biz do'kon tuzmaymiz. Siz shu gaplarni gapirganda ma'muriyatni, vakolatni olganmisiz? Olganman. Sentabr oyiga shartnoma berilmadi menga. 9, mana men bu 10. Tadbirkorga xiyonat qilgan odam siyosatimizga xiyonat qilgan odam bo'ladi. Tadbirkorni dardi bilan yashamagan rahbar hozirgi siyosat tushunmagan rahbar bo'ladi. Mansabidan foydalangan qoldi. Mansab degan narsa yo'q bo'ldi. Bo'ldi bu tadbirkor kasbda yanni. Janjal yo'q, men siz chiqib turing iltimos. Men so'rga qo'shsin. Men so'rga qo'shsin. Bu so'zimiz guruhga tashlasin. Bu guruhingizga siz kim bo'lishingiz bo'ldi? Kim bo'lishingiz? Axani? Osiyonkachi men sizni so'zmi? Bo'ldi, ishingizni qiling, o'tiring. Kim kelganini aytish kerak-ku. Ayting, okey, men dasturlarni ko'rsataman. Shovga qilib shartamiz. Ularni ustida bir 15 ta tadbirkor yozib bergan. O'sha yerdagi dehqon bozori. Nima deb yozib bergan? Ular provokatsiya, har doim o'sha. Kirib olib gaplashib bo'ladimi? Men gaplashing, men siz bilan birga gaplashaman. Bo'l, kirursan. Yo'q, men siz bilan gaplashaman. Yo'q, yo'q. Men tushuntirayotgan narsam. Yurish bilan gaplashadi yuringlar. Yendilar. Yurish bilan gaplashadi. Ha, kelsam bo'ldi, aka. Bularning vaziyati qanaqa? Bular bizi bilan shartnoma tuzib kelgandi. Bularning shartnomasi 31-avgustda tugagan. Biz o'shungacha indamadik. Bular tadbirkorlar bilan pastda yana janjal to'polon qilib keladi. Bular yonidagi tadbirkor bilan 3 marta. Nima janjali bo'lgan, opa? Keling, syomkani qo'yib turaylik. Nima janjali bo'lgan? Qarang, eshiting gapni. 3 marta sudlashgan. Bir marta daje boshini urib yordimi? Boshimi? O'sha tadbirkor o'shitdi. Qo'shdi sizga. Qo'shdisan? Yo'q, qo'shni bilan bizda o'zaro muammo bor. Muammo bor bo'ldi. Muammo bo'ldi bizda. Bozor ma'muriyati qo'shildi. U tarafga himoya, u tarafga bular birgalikda. Mana bu shaxs axlanalar bo'lim boshlig'i menga do'kon sotgan, joylari sotgan, noqonuniy sotish mumkin emas bo'lgan joylarni menga sotgan bu odam. Bu odam, bu odam endi keldi. Bu inson FUCITI yurg'izish bo'yicha FUCITI yurganda yetib keldi. FUCITINI yurganda yetib kelgani biza bu kungacha biz mehnat qildik. Biz mehnat qildik. 5 ta joydan boshlab 10 ta joygacha men joy faoliyatimni yurg'izdim tadbirkorlikda. 4 dona oilali ishchi qizlarim bor qo'limda.
Men rahbariyat hammasi yaxshi biladi. Menga shunaqangi qo'rqitishlar bo'libdi-ki, uyingacha yetib bora olmaysan. Uyingacha yetib bora olmaysan. Masabidan foydalangan qoldi. Uyingacha yetib bora olmaysan. Sahv hech narsa qila olmaysan. Agar fu anaqaga xara anaqa qilsang, murojaat qilsang, menga yetishmaydi. Mana mana shu inson tarafdan menga etbetga, portalga, etbetga murojaat qilsang, 8 sahala deningini ham olaman de, seni ko'chaga chiqarib yuboraman. Haqiqat qidirib topa olmaysan. Haqiqat qidirmagan degan insonlar mana mana shu bo'ladi. Nomarov Komol, Nomarov Komoliddin. Komol bilan Komoliddin. Shuning kelasi Okuka bo'lar. Bular Nomonovlar. Bular Otaqo'ziyev, Otaqo'ziyev. Bu men kelganimda bu yerda Yulcha akani, Jahongir akani, Shuhrat akani, Sitorani bu yerda keyin mana shu Bahromni, shu 8 ta insonni ko'rganman. Men joy olganimda Fuzitiga kelib ish faoliyat boshlaganimda men bu insonni umuman ko'rmaganman. Bu inson kelib, mansabidan foydalangan holda, tadbirkorimiz shuncha sharoitlar qilib bersalar ham, Fuzitiga rahmat, shuncha qurganlarga, shu insonlarga shu ishsizlikni kamaytirish uchun shu Fuzitini qurib, bizga tashkillashtirib berishdi. Men mingdan ming minnatdorman. Lekin mansabidan foydalangan holda mana mana Okukalar, axronalar bo'lim boshlig'i, Shuhrat aka Otaqo'ziyevlar, ularga nisbatan menga bosim o'tkazdi. Mana menda isbotlarim bor. Bu isbot ko'rishingizdan boshlansin. Sizlar o'ylaymanki, agar ochiq siyosat bo'lsa, ikki tomonlama eshitasiz, bir tomonlama eshitasiz. Okey, men bir tomonlama eshitganimda ularni o'zini murojaat qilmay chiqarib yuborgan bo'lardim, okey. Siz kimni eshitganingiz yo'qmi? Okey. Biz eshitmadik. Toningiz pas etiring. Toningiz pas etiring, okey. Toningiz pas etiring. To'xtab turing. To'xtab turing. Yo'q, bir tomonlama eshityapman. Okey, men bir tomonlama eshitganimda men ularni murojaatini olib chiqib, internetga chiqarib yuborardim. Internetga chiqarib yuborardim. Bor. Sizga bormi? Bor. Nimaga beriladi bu? Ko'rsating. Nimaga beriladi? Nimaga beriladi? Avokada doim ochiqlik siyosatida muvozanat ushlanadi, to'g'rimi? Bir tomonlama eshitadik. Hozir men nima qildim? Sizga murojaat qilgan bu yo'q. Sizlarni eshitmaganim bo'lki kirmasdim men, okey. Sizlarni eshitmaganim. Bu yo'q aytyapti. Siz eshitib bo'lgansiz bu yo'q. Endi biz eshitgani keldingizmi? O'tiring, gaplashamiz. Yuring, tikka turmas, yuring konferensiyaga o'tirib, hammasini podrobno gaplashamiz. Ketdik. O'tgan safar yozganda meni laqab qo'yib yozganman. Shuni ham yozib oling. Agar ochiqlik siyosati bo'lsa. Ularga qonun yo'qmi ularga? Kirsinlar, haqiqatni aytdim. Kech tarafi eshitmaganda o'ki sizlarni oldinglar. Yo'q, siz chiqmang. Provokatsiya so'rayna qotdi. Men yana aytaman, sizga bizni hech qanaqa bo'lmaganini so'rayman. Nima qildim, o'kimi? Mana aytaman, siz eshiting nima bo'lganini boshladi. Vaziyatni o'rganing deb, keyin ana eshitgani kirdim sizlarni oldinglar. Siz hozir provokatsiya qilib, hozir prosta siz eshigini jahl qilib yopib qo'yasiz, o'kimi? Men sizga tushuntirmoqchi edim, chunki hujjatlarni ko'rsatmoqchi edim. Mana bunday holatlar bo'lganmi? Siz mana birinchi vaziyatni o'rganing deb, keyin yozing deb aytasiz. Siz hozir prima yozaman, men o'ki ertaga qattiq isbotlab beraman, nima bo'lganini. Qonun bo'yicha iltimos qiladi. Qonun bo'yicha gaplashadi. Ortiqcha gap so'z bo'lmasin. Mana shu ish doirasida qonun doirasida gaplashadi. Bo'ldi. Bizga ham shu kerak. Mana shu videoyingizni menga ham berasiz. Mana shu tuhmat qilgan narsalarga men O'zbekistonda qonun bor, sud ham bor. Video kesilmaydi, sir. Ko'ramiz. Bular nomot mana haqiqat. Mana shu qonunga ko'rsatilgan narsa mana. Uch kishi murojaat qilganman. Sharifa. Bu ishni boshlamayman. Hozirda boshlamasin. Chaqirishingizni xohlayman. Boshlanmasin deydi. Chaqiringlar bu inson. Bu inson o'tkazsam bo'ladi. Bu inson o'tkazmasdan deb bosim. Zaps qilyapsiz hamma narsani. Qarang. Bu inson o'tkazmasdan. Agarda sizlar bizni vaqtroq, ogohlantirganlaringiz. Kesin bu inson o'tkazmasdan. Jamoat. Yaqindan gapirish javob bersin. Jamoat o'tkazyapti. Chaqirsin. Yo'q, men qo'shilmayman. Chaqiringlar. To'xta, kim u? Kim ishlagan u? Sen vaqtroq aytganlaringda chaqirasan. Yo'q, shunday ishim. Tadbirkorlarni chaqirardi, direktor ham. Hamma chaqirardi. Bir soat oldin aytganman. Yo'q, kesinlar bu ishim. Mani gapirilgan gaplarni tadbirkorga, tadbirkorning himoyasida mashg'ulotlarni bilan. Qayga qarang? Tadbirkorning himoyasida. Tartibga saqlang, iltimos. Tadbirkorga qarshi chiqib, sekinroq, sharifa, iltimos. Sekinroq, iltimos.
telefon qo'ringizcha agar boramiz deb turamiz. Yo'q, men kutaman shu insonni. Men gaplashdim. Telefon qo'ying, telefon qildim. Endi qarang, bitta masala. Masala nima bo'ldi bu hafta? Bu tadbirkorimizni jajal keltirib yubordi. Bizi shuncha paytdan beri sharoit yaratib berdik bularga, 10 ta xarajilgan qilib berganmiz. Lekin shunaqa holat bo'ldi, bular tadbirkorlar bilan 3 marta sudlashdi. Hukumatni bir-biri bilan janjal to'xtamadi. Bular bilan sarqaqsa, 55-chi qon bilan sudlashdi. 3 marta bizning sudyamning ishi bor edi. Bular ustida. Bular ustida oxirgi anunda janjal to'xtalanda dazi bitta tadbirkor boshini urib yordi. Ya'ni bu yerda yo'q edi. Bularni xo'jayini, mana bular ham xabarlar bor, hammasi fiksatsiya qilingan bo'ldi. Bizni bularni ogohlantirdik. Oxirgi marta ham aytdik, Sharifa aytdim. Sharoit, bizdan sharoit so'radi, xalajinglarni so'radi. O'zim yangi xalajinglarni olib kelaman, aytdim. Mayli, qilib beramiz shu narsalarni hammasini. Lekin sizdan iltimos, janjal to'qonoq qilmang dedi. Lekin shunga qaramasdan yana to'qonoq qildi, yana janjal qildi. Keyin bularning ustida mana bular siz qatti yozdingiz deding. Mana bular yozib olgan. Eshitib turing, iltimos, men gapirib olay. Antikorrupsiyaning ustidan yozdilar, portalga yozgan bularning ustidan. Bularni til xatam yozib berganlar oxirgi janjal to'polandi. Agar men yana tartibni buzadigan bo'lsam, o'z xohishim bilan chiqib ketaman deb yozib ham bergan. Yo'q, men aytmoqchiman. Qarang, bitta o'zim gapirdim. Men gapiryapman. Men sizni tanimayman. Iltimos, siz tartib olmaysiz. Ularni o'tkazasiz. Yo'q, bu boshni bo'lgan bo'lsa, o'rgim bo'lsa, sen bari yozdi. Xalisni olib qo'yish kerak shu boshlardan bo'lsa. Men qarang, boshni olgan paytida yana yeta olmasdim. Gapim bizda. Gapni eshiting, iltimos. Bizichi yana yeta olmaydi. Bularga zarar yetmasin. To'g'ri bilib vaqti to'lovlarni qilarlar. Bizga sharoit yaratib berdi. Mayli, iltimos, urushmanglar, kompromissga ham keltiring. Oxirgisida ham darz chiqarib olishga biz qaror qildik, bularni. Chunki juda janjal qilib o'rganlarni bular qanaqa qonun asosida. Bularning do'g'urlari vaqti tugagan. Etdi yoki to'g'ri ishla, biz tuzib beramiz yana do'g'urni. Yo'q, yolg'on. Shunaqa. Yolg'on. Kasb. Okay, to'xtating. Bu kameraga tushgan ha, biz joyga o'tirdik. Bu yolg'on. Biz okay, bitta gap. Ozodlik, iltimos, gapni eshiting. Men oxirgacha yetvoling, siz aytasiz. Okay, kim gapirayotgan bo'lsa, to'xtab turing. Ikki tarafga eshitinglar. Agar noto'g'ri gapirayotgan bo'lsa, gapni tugatgandan keyin o'sha narsani asoslab turib bering. Bo'ldi. Sizlar bular gapirayotgan to'xtab turasiz. Bular gapirayotgan to'xtab turing. Okay. O'zim gapni qaytarib, menga berdinglar, to'g'rimi gapni? Endi men oxirgacha eshitmoqchi. O'shani aytaman. Men oxirgacha gapirib oling, keyin bular qarshi tomonlar bo'lsa gapirsinlar. Oxirgi janjalda mana shu biz yo'l chekani ham chaqirdik, ya'ni bozor qilma. Bular bilan o'tirdik, tadbirkorlarni chaqirdik, biz tushuntirdik. Mana mana shunaqa ustingizdan yozgansizlar. Biz bularga hammasiga bozor talabnomasini berganmiz. Talabnomada yozilgan bo'ldi, oq bilan qora yozilgan. Agar talabni buzadigan bo'lsa, bozor qoidalarini buzadigan bo'lsa, biz bularni chiqarib olishga haqqimiz bor. Tushunasizmi? Bu yerda hozir bular aytayotdilar, men bu yerda joy sotib olganman deydi. Joy sotilmaydi, joy sotilmagan. Joy tekinga berildi. Bu joy hammasi butsitnik. Ya'ni bizga murojaat qilishadi. Biz shu asosida biz ularga joy beramiz. Ya'ni ko'rinib, beranlar, bor bo'sh joy tanlanglar. Ular oylik to'lovi bor, ochiqcha hech qanaqa to'lov qilmaydilar. Faqat oylik to'lovini kommunallik xizmatlar, masalan, to'k ishlatsalar, o'shani to'lovini qiladilar, ishlatadilar. Bu hozir bilmayman qanaqa qilib buni kimgadir sotib olganlar, unaqa narsa, bunaqa narsa bo'ldi yo'q. Ya'ni biz joy bizaniki. Bozor xususiy, ya'ni o'zi xususiy bozor bo'lgan uchun bozor joy hisoblanadi bu. Biz bular faqat bilan, bular bilan ishlasak, do'g'ur bilan ishlaymiz. Do'g'ur tugadi. Yaxshi tadbirkor bo'lsalar, bizda hech qanaqa pretenziya yo'q, biz do'g'ur tuzdirib beraveramiz, bilasiz. Lekin bular tomonidan mana har xil mamlaka narsalar bo'lgandan keyin biz shundan ham chiqara olmadik bularga. Ya'ni ikkita urushayotgan, janjal to'polon bo'yotgan qatordan biz ham uzoqlashtirdik bularni. Ya'ni ikkita rastalarni oldik, boshqa tadbirkorga berdik, shu bular bilan janjal to'polon bo'lmasligi uchun. Bularda mana o'zlaridan so'rashingiz mumkin, janjal to'polon nimadan kelib chiqadi? Bular klientlashadi. Klientlashadi, ya'ni bu bunisini mahsulotini yomonlaydi, bu bunisini mahsulotini yomonlaydi. Shu narsani oldini olish maqsadida biz ularni salbiy yoroq, ya'ni oldidagi ikkita rastasini iltimos, ikkita rastani olib boshqa tadbirkorga biz berdik, mana do'g'urni tuzamiz. Shunda biz maqsad qildik, mana buni ham bir tomonlama ko'rdi. Bir tomonlama ko'rmadi. Bir tomonlama ko'rdi. Bir tomonlama iltimos. Siz faoliyatingiz butik ochilgandan beri bajarmadingiz. Bir tomonlama ko'rdi. Bu joylarda menga bu joylar berilgan. Yana joy siz ular bilan birgalikda haqiqatingiz aniq ma'lum bo'lib turibdi bizga. Men faktlarimni bilan keltirib beraman. Bu tomonlama ko'rdi. Gapirdi Sharifa Fay. Bu to'g'risida faktlar ko'p. Birgalikda tushgan rahmatlar bizga ko'p. Janjal ular rozi bo'lgan o'zi mana oxirgi so'zda. Mana ular rozi bo'lganingiz yo'q edingiz o'zi. Shartnoma yaxshi bo'lgan. Siz
Ya'ni bizlar o'zlari xohlagan odamga sudlaringizga berish mumkin, lekin kadastr hammasi bozor ma'muriyatiga tegishli. Ular hech qanaqa do'kon sotilmagan. Boshlanishda do'kon qanaqa bo'lgan? Bular bilan do'kon, bular oylik biz ya'ni oylik yoki yillik do'kon tuzamiz bular bilan. Ya'ni xaladinlik bizdan keladi, so'raydi, "Menga mana shu xaradinlik joy kerak. Men bu ularga o'sha arendaga olaman" deb biz bilan do'kon tuzadilar. Bular bilan biz avgust oyigacha, 31 avgustgacha do'kon tuzganmiz. Chunki anulardan keyin men bu janjal to'qonlarda tugamagandan keyin biz qonuniy tarafdan, ya'ni 31-dan tugadi. Bularga aytdik, biz chiqarib yubormaymiz, mayli. Janjalni yana bitta shans beramiz dedi. Chunki yo'l chekaman oxirgi marta gaplashganimizda bu adalari yo'q edi, o'zlari borlardi, erlari borlardi. Bularning erlari bordi. O'sha yerda biz kelishganmiz. Ya'ni bularning hammasini yig'ib, biz aniqlaganimizda shu to'xtamga kelingan. Ya'ni Sharifa 8 ta joyini saqlab qoladi. Faqat sal oldidagi 2 ta joyini biz boshqa tadbirkorga beramiz deganda, bular hozir o'shanda ko'rishdi. Buni ham ko'ngan, buni ham ko'ngan. Bu narsa fiksatsiya qilingan, videoda olingan. Bu narsa xolasiz, shu narsani majlisga ko'rsatamiz. Shuni roziligi bo'yicha biz ya'ni 2 ta joyi biz yana chiqarib yubormadik, ya'ni aytaman, chiqarib yuborishimiz mumkin edi, chunki bularni do'g'ri yo'q, do'g'ri tuygan 31-da. Biz bularga ispitatelni qilib, mana janjalni tugashini hisobga olgan, olishini hisobga olib, mana shu ikkitasini oldik. 2 oyga bularga yana do'g'ri tuz berdik. Mana so'rayapsizlar, mana vaziyatni tushunib turibman. Olib keldim, mana olib keldim, tadbirga olib keldim, mana shuni beraman. Nega bermadilar? 3 ta xalaga sizlarga yana qaytib berilmaydi, yana janjal. Men yana bitta narsa. Biz bu tadbirkorga bermadik. Ya'ni nimaga? Biz vaziyatni o'rganyapmiz, chunki bular o'zlarini ishchilarini olib kelib otdi. Buni nima mantiq bor? Ya'ni xuddi shu janjal bo'ladi. O'zlarini qo'llarida yo'q. O'zingizni tanigan bilgan, o'zingizni ishlagan odamlar olib kelinglar dedi. Bo'lmagan gap. Bu bo'ladi dedik-ku. Yo'q, yo'q, bu jeniya qilmaydi. Men o'zingizni bu tomonda majburda gapiradi. Qanaqasi? Uyingni chi so'ramaysan? Yolg'on gap. Joyga murojaat qilsang, portalga murojaat qilsang, bu chastni bozor, chastlar tarafda hech qanaqa qonun o'tirmaydi dedi. Bu kishi ikkita odamlar nima? Qo'rqlashmasin boshlig'idan, Ata Qo'ziyev Shuhratdan, Shuhratdagi tomondan, ikkiga Nomonov Kamol, Ikomoliddin tarafdan uch kishidan menga bosim o'tkazilganda shu narsa aytildi-ku menga. Bir so'zsizdan chaqirdi. Zaps murojaat qilsak bozordan o'ziga olishadi, kerakli bo'lgan narsa. Endi bitta gap, mana bitta narsa. Bu gapirilgan gaplar man to'satdan chaqirgan uchun man rahbariyat oldiga hech qachon telefon ko'tarib zaps bilan kirgan inson emasman. Sizga qanaqa bosim bo'ldi biz tomondan ayting, shuni asoslab keting. Siz aytdingizki, menga haqiqat qidirib topolmaysan Sharifa. Chastni bozor dedingizmi? Yo'q, buni gaplar. Javob bering. Unaq gap yo'q. Yo'q, xudo turib deb aytgan gapingizga javob bering. Eshitdim. O'sha gapni, o'sha eshitdim. Xo'p, siz savolingizga javob. Savolingizga javob beraymi? Xonandaga o'tirib gaplashganman, xonanda. Kamera bor, zvuk bilan oladi. Agar shu gapni gapirmagan bo'lsa, men sizdan sudda uchrashaman. Sudda uchrashamiz. Mana bu bitta narsani aytaman, hozir sharh. Mana shuncha guvoh turib hozir sudda uchrashamiz. Yana bitta asossiz. Men hayotda bu gapni gapirganim yo'q sizga. Endi bularga nisbatan, bular Nomonov Kamoliddin, Nomonov Kamol ekan, akuka adashtirib qo'yaman. Buni to'satdan chaqirdilar-da. Bo'shatasan xola deyningni. Yana bir marta ortiqcha gap so'z chiqarib, bitta joyga murojaat qilsak, 8 ta xola deyningni olaman. Yo'qolasan bo'ladi.
mana to'langan joyi, to'langan 17 million to'langan joyi, bular avtomatik zo'rlik yo'li bilan qisib qo'yishdi. Yopib qo'yishdi. Mana, bozorga qadam bosmaysan. Bozorga qadam bosmaysan. Ertalabki kino olib kelsam, bozorga kirmaysan degan bosimlar bilan o'tqizishdi. Ular videoga olibdi. Ular videoga olishmadi. Bularga ruxsat berilgan ekan. Bilasizmi, hozir mana bitta narsa. Mana bitta narsa desam, demak, yarim soat ham yarim soat ham. Qo'sak, ular aslida tashkil qildi. Lekin agar hozir mana shuncha gapni bo'xton bilan bizani tanuv qildingiz, agar bo'xton bilan mana aka, asosiy bo'lmasa sud arasida javob berasiz. Bizani sizga tuhmat qilmang. U bosim emas u. Mana bosim aka, mana xalatingizlarimizning ichidagi mahsulotni bo'lsa ham, xalatingizlarimizni 9.5 dan surib olib tashlashgan. Bular 5 kishi yo'lga chiqib turib olishadi. Biz necha marta murojaat bilan chiqdik. Jamdan bo'lganda, bo'lganda, bo'lganda biz chiqdik, lekin bizga tomonga hech qanaqa natija bo'lmadi. Men kecha bildimki, kecha spetsialni bo'sh xaladeninam ustiga narsa qo'yib qo'ydim. Men bildimki, bu inson yonidagi yordamchilari bilan borib, bizga nisbatan mana qo'llarini ko'tarib gapirgan joylari bor mana. Hamma joyimiz aqlimda mana. Bularga ruxsat berilgan ekan. Bularga ruxsat berilgan ekan. Oydinlik etmoqchiman o'shanga yetib. Mana ular o'tirganida sizga yetishdi. Gapirmasam mana sizga gapirib nima turdim. Mana aka, bu inson sraz yetib keldi kecha. Mana. Mana. Mana mana orqadagi proxodimizdan o'tib o'tgan joylari ham bor mana aka. Ey, mana shu yerdagi tarafdan ham chaqirtirib, xo'jayinimlarni, mana xo'jayinimlarni chaqirtirib, mana. Mana, mana shu inson. Biz ham mana xo'jayinimlarni, men yo'g'imda chaqirtirib, men yo'g'imda chaqirtirib bu suv rakvinani oldiga olib borib gapirgan gaplarni hammasi bor bizda. Yana qanaqa qo'yilgan joy yopib qo'yilganligi. Mana shu paytgacha o'rta shartnoma va xalatingizning o'rta xalatingizga ish faoliyatim bog'i yuborib berganda yatta to holatim bo'yicha mana. Mana yatta to holatim. O'rta xalatingizning mana har doim bo'lganligi bor. Iminda mana shu 8-chi oyda bo'lgan 9-chi oyga menga berilmayapti. Mana mana to'g'ri xalajat bo'lsa, mana 9-oyga menga berilmayapti. Kim gapirdik, 8-tasini olib, 2-tasini beramiz. Bu inson tarafdan, bu inson tarafdan, bu inson ukasi bor. 3 kishi tarafdan menga cho'qib olmoqlar. Menga nervesni nomerlar qo'yib qolib. Yo, asos bilan. Nomer yo'q, hozirki mana kimgacha borganidan mas'uliyatini keltirib beraman. Birinchi soniq toifali rasetka imini mana ketimdan yurganini, menga telefon bo'lib bozordaligini 740 da 740 ta santetikdan odam tushgan holatlarni mana hammasi bor bizda. Men hozir ko'rsatdim mana. Mana aka. Mana. Mana menga ko'rsatib beraman hozir. Men bozordaman. Menga telefon bo'lib mana, men bozorda edim. Men bu paytda bozorda bo'laman. Nezvestdan telefon bo'lib, "Sen ko'rasan hali, seni har bitta uyingni, qatti uying bor, nechta uying bor, nechta bolang bor, nima qilasan, nima qo'yibsan?" deb mana hammasi bor. Men so'ratga tushmoqman. Men qasd qilishni bilmayman. Yashiringa tushgandan keyin mana hammasi bo'xtonga yo'qolgan. Men ham kompaniya chiqarib beraman. Men yana boshqa bilmaydim. Sen markazga do'mda, shoqqa o'tganda bu orqamda qoldi. Men bu uyimga borsam, uyimga boraman, Strozordagi uyimga. Absaxiydagi uyimga borsam, Absaxiyga boryapsiz. Menga murojaat qilmaydi. Kimdan odam tushgan deb, ichki ishlarga murojaat qilaman. Bu zaks kim tomonidan menga buyurilayotgan? Kim tomonidan menga bosma? Hammasi bor. Hamma xat hujjatimni hammasini joylab qo'yganman. Nima bo'lsa hammasini topshiraman. Biz temaga qasam. Endi qarang, boyagi rasm bo'yicha mana bozor 6 farzandim bor, 4 nafarini o'zim tutganman. 2 nafar xo'jayinimdan meni qaramog'imda 6 farzandim bordi, men hamma joyga murojaat qilganman. Hozir mana hozir kamerangizga uyimga borsangiz ham, bolalar maktab ketishdi, kelishdi, 6 farzandim eshigini ochib ko'rsata olaman. Endi qarang, bitta narsani hisobga oling. Mana bitta narsani hisobga oling. Bizani yechimimiz nimaga bunaqa narsa bo'lyapti? Men sizga oydinlik kiritaman. Endi tasavvur qiling. Bular hozir ishlashyapti. Biz chiqarib yuborayotganimiz yo'q bular. 8 ta berdik, 8 ta xalatingiz bor. Iltimos, gap eshiting, iltimos. 8 ta xalatingizni qoldiramiz, 2 tasini olib qo'yamiz. Sabab bularni hozir janjal to'polamini tugatishimiz. Ertaga bular hozir yana dars urushursalar, bu birinchi marta emas edi.
pichoq endi bilmayman mana bir marta boshlagan bu yordam iltimos oxirgacha turaverasiz iltimos gasga eshitingiz agar biz ularni hozir to'xtatmasak ertaga bir-birini pichoqlab qo'ysa yoki bir-birini urib yana nima deysiz ularning mayib qolsa bular ham hammasi protokolga anonga artikl kazumga yozganlar ancha muncha joyga yozganlar bizda hammasi mana yurist hozir so'rasangiz hammasini xatini ko'rsatamiz biz agar ularni chorasini ko'rmasak bir-biridan uzoqlatmasak yoki kimnidir yoki kalasini chiqarib yubormasak biz ertaga yo'q gap eshiting javobgarlik bozor ma'muriyatiga tushadi chunki biz buni to'xtatishimiz kerak bu janjal to'polonni bularniki sistematichniy ujani nima deydi xronicheskiy bo'lib qolgan ya'ni bular har oy har hafta urushaveradi biz to'xtatmoqchimiz shu narsani maqsadimiz shu yana aytaman 10 ta xolodilnik hozir hech kimda yo'q bozorda 8 ta ham yo'q tushunyapsizmi bularga juda ko'pda javob berilgan biz qadrlaymiz pulni to'layaptilar lekin bularni bitta yomon odatlari bor bular janjalkashlar bular bilan urushaveradigan atrofdagilar просто agar oldinroq aytganinglarda biz o'shadagi hamma tadbirkorlarni hozir chaqirib hammasini eshitgan bo'lardi xohlasangiz boringlarda o'sha yerdagi tadbirkorlardan bir gaplashing janjal janjal to'polonni kim boshlayotganini nima bo'layotganini bizaga hozir shuncha gap eshiting iltimos shuncha tuhmat qildilar mani tepamda xudo turibdi bu odam man bunaqa gaplarni gapirmagan bunaqa gap gapirilmagan pichoq ko'tarib chiqqan holatlari bor mana er xotin ikkalasini urishtirilgan joylari ham bor endi mana o'zingiz ko'ryapsiz shunaqa narsalar bo'lyapti bizda majbur yana aytaman yozishda nimaga yana aytaman o'tgan 5 yilni boshidan beri urushyapsizlar bilyapsizlarmi nima sababasiz nima sabab siz kelib talashdingiz mani qizlarim bilan birinchi bo'l man indan buyon yurdim shu paytgacha oka siz boshladingiz davay qara eshitaylikchi nima deydi endi gap nechta qiz siz o'zingizni tanishtiring birinchi kimsiz nima sizni eshitgan opam gapirsinlar gapiring bu ham hech kim shu bozorga man ham kecha kelgan odamman 2 yil bo'ldi mana bozor ochilgandan buyon man ham o'tiribman bular keyin keldi mandan keyin kelgan odamman to'g'rimi man birinchidan endi qarang xolodilnik azizniki nima uchun aziz bularni ishlatyapti nima uchun ishchi bo'lgandan keyin ishchidan nimaga ishchini anaqa qo'yib qo'yishga bularni ham haqqi yo'q bular ham to'layapti xolodilnigga uni unutmas mana endi nimaga bo'lmasa hozir bular nimaga man bulardan olib qo'yaman man ishlatyapman Karipa, opani eshityapmiz, eshitadi. Bular ham bo'lmasa xolodilnikka egaligini qismda boshqa ish endi qarang, hozir bitta narsa, hozir aytayotgan mana shu xolodilnikka, mana aziz ishlatishdan oldin biz dogovor, o'sha men bu bularga berilgan edi. Mana shu janjal olish uchun bulardan olib qo'yganmiz, xabaringiz bor. Biz o'sha narsani qo'yganimizdan Mana sotuvchi. Mana qarang, bitta narsani tushuninglar. Biz tadbirkorlar kimga ishchi olishga aralashmaymiz. Tartib saqlaylik. Iltimos. Bu taraf bilan birga bo'lmagan, tushunasizmi? Bu taraf quruq birga bo'lmaganda menga nisbatan, menga nisbatan ayol kishiga bu hammasini bitta menga kuch yetmaydi. Lekin mana sotuvchi. Sizga kuch yetmasa kerak. Kuch yetmaydi. Qarang, opa. O bu yerda janjallar hech kim bir-birini eshitmayapti. Hech kim muammo hal bo'lmagani yo'q. Faqat so'zlar. Qarang, muammoni hal qilish arafasidamiz. Ikki tarafni kelishtiraylik-da. Biz ham bo'lgan qaror bo'lmasin. Bitta narsani tushuning. Biz ikkita taraf bu yerdan xolodilnikni olib qo'yganmiz. Ikkita bundan oldik, biz bir-biridan uzoqlashtiramiz. Yana aytaman, bozor xususiy. Biz yana aytaman, biz yaxshi tadbirkor bilan dogovor tuzishga haqqimiz bor. Hamma bilan dogovor tuzishga majburiyatini olmaymiz. Yana aytaman, ular tomonidan iltimos qilganmiz, haligacha iltimos qilamiz.
Hop, agar bizning niyatimiz bo'lganda chiqarish, hamma xalajingizni olib chiqarib yuborgan. Noqonuniy xalajingizni sudrab olib tashabdi ichidagi. Noqonuniy emas, bularniki dogori tuygandan keyin yana eshting. Dogori yozilgan. Iltimos, gap eshting. Bular hozir noto'g'ri narsa ko'rsatyaptilar. Bularniki, bularniki xalajingizning o'sha bizni imini olib qo'ygan xalajingizning o'rnida turgan. Bular hali bular bilan o'sha dogori tuzmaganimizdan keyin biz u xalajingizni boshqa tadbirkorga berishimiz kerak. O'sha xalajingizni olib, bizni bo'shatib o'zimizni, ya'ni bozor ma'muriyati bizga bozorni xalajingizni qo'yib, boshqa tadbirkorga berishga tayyorlab qo'ydi. Bular hozir gapirayotgan gaplari noto'g'ri. Kechagi masala bo'yicha haqiqatan men bordim, chunki men majburman, borib har kuni upload qilishim kerak shu yerda. Chunki bular bilan janjal haligacha tinchiyotgani yo'q. Kechagi holatda men bordim, bordim, men tadbirkor edim. Mana men bu xalajingizni yana narsasini qo'yib sotyapti deb menga yana arz qilishdi. Kelishlar bilan sraz urush boshlanadi. Sraz deyiladi. O'sha narsani hech kim ishlasi chora ko'rmadi. Mana 10 ta joyga yozganman-da, sabrsizman. Sababsiz boshlarni yordim, sababsiz. U sudda ko'z jarayonda. Chora ko'rilmadi. Chora ko'rilyapti. Kelishib bo'ladi. Qani, butta xos bitta joyga eshitdi. Bozorda ko'yat. Hammasi ko'yat. Bekor mana boshlarni yordi, urdi, men xomladoman, menga suhmi qotdi. Ey, bolalar olib kelishdi, hamma video bor bizda. Hammasi bor, mana bozorda ham bor. Kecha keldilar, nega chora ko'rmayapsizlar bularga dedim. Qalbasaram qo'yib qo'yib, sirasi, siqirdim, sira videolarga olganmiz. Videolar bor. Sizlarga chiqadigan maqolasiz beraman. Men yolg'on gapirmayman, men bunga javob beraman. Keyin kechigunda shu keldilar, sirasi urush boshlanadi. Bitta sotuvchi bilan o'zlik bo'lmagan kuni hech kim urushmadi. Hech kim urushmadi. Tinch bozor. O'sha yerda hamma yon atrofdagilardan so'rab ko'ringlar. Kelishmagan kuni yarim soat kelib, boshqa yarim soat kelib, narsalarni qo'yib, keyin yana kechpay yarim soat kelishgan umuman urushchantar bo'lgan. To'g'risi. Kecha kelishda mana lyuk bo'yinga javob. Qani nima qila olasizlar? Hammasi joyida. Qo'lingdan nima keladi deb xalajingizni qo'yishdi. Shuhratdagi gapim, shuhratdagi nimaga shunaqa qotdi? Yana urush boshlayapti. Hozir qotdi, janjal bo'lib ketsa-chi desam, bular ol narsalaringni deb menga baqirdi. Kim haq bo'ldim? Bular ularga chora ko'rmasa, menga baqirib ketdiradi. Bular ham keldiradi, menga gapirishdi. Narsalarga mumkinga ko'chat ko'rsatdi. Ko'chat ko'rsatdi. Mayli, buni gapini nima qildi? Menga mumkinga ko'chat. Men boshini yorgan bo'lsam, men buni o'tib yerim boshlagan bo'lsam, erini boshlagan Ayni qara, sen bilan ko'rilgan ko'rda yotgan odam bor janjal to'polon qilishib o'tdi. Ha, ularni so'kdi, buning yeri. Buning yeri ochiq kuni bo'yi sotuvchilar bilan yotdi. Mana mana shuni aytaman. Bu bo'lsa, bo'lish kerak. Sizga tuhmat bo'lib kelgan bo'lsa, ichki ishlar bo'ladimi? Agar siz tuhmat bo'lmaganingizda, shunaqa. Bu videoda bo'ladi. Mani joyimda. To'g'ri deyman, ichki ishlar xodimi ham ular bilan birga. Men bitta faktim bilan yetib bera olaman. Bu faktni Mana, bitta savol bering, to'xta, iltimos. Siz opa hamman tanisa, ko'pchilik bilasa. Faqat to'g'risini ayting. Men bu tarafda emasman, bu tarafda emasman. Bu doim ikkalasi aytadi-da. Mani maqsadim o'sha yerda jamoat tartib bo'lsin, o'sha xavfsizlik ta'minlansin degan maqsadda yuramiz, to'g'rimi? Siz ham ayrim paytda yo'lga chiqib olasiz. Bular endi ko'proq chiqadi, ko'proq boramiz, to'g'rimi? Ana endi bozor ma'muriyati tomonidan sizni tadbirkorlik olib borishingizga, bozor dehqon bozori ichida mana yangi ochilgan Food City savdo majmuasida kimga qanaqadir bosim o'tkazildi? Hech kimga qanaqa bosim o'tkazilmaganmi? Yoki men tomonidan borib sizga avtomatdan turib, yo'q, misol, siz javobga javob bering, bosim o'tkazilganmi? Menga nisbatan asossiz bosim o'tkazilganmi? Men javob beryapman. Sizga bekordan bekor ustingizga borib, birov janjal qilib, yo men borib, asossiz ravishda bordingmi oldingiz? Men yotmayman. Menga nisbatan men bozorda qonun qoidasiga rioya qilishga harakat qilaman. Sariq chiziqni sariq chiziqlardan 1 sm chiqmayman. Bular tualetda proxodiga ham chiqib, mendan ham ko'rishdi shu opa yurgizdi deb ham ko'rishdi. Men hech kimga ishonmayman. Mana o'zingiz eshiting. Sizni ko'rayapman. Do'konni olib kelasizmi? Do'konni olib kelasizmi?
bularniki do'kon, bular ham auksionda sotib olganlar. Ya'ni ijara huquqini sotib olganlar. Bular bizdan ijaraga oladi. Tushunasizmi? Biz hozir bular do'konni sotib boshqalarga so'ramaymiz. Biz do'konni sotmaymiz. Men oldimiz to'g'rimi, ro'para ro'para hal qilish kerak edi. Do'kon do'konni sotib olish kerak. Do'konni sotib olish kerak. Qarang, bizlar bularga yaqin bo'lgan, do'konga yaqin bo'lgan. Do'konga yaqin bo'lgan xalajilnikni olib, ularni bir-biridan uzoqlashtiramiz. Biz o'z umuman bularni boshqarish kerak. Bularni boshqarish kerak. Bitta nomatik bor. Ya'ni bularni bularni almashtirish kerak. Bu yoqqa tushib biz yechim topishimiz kerak, biz urush janjal qilish kerak emas. Biz qarang, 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 gapimiz opa gapimiz. Ular voytdan beri gapirdi. Opa gapimiz. Siz ham keldingiz, qatnashyapsiz. Nima masala o'zi? Shu gaplar ko'p, to'g'rimi? Bor masalan. Yo'q. Shu bosim bo'lishi. Siz sotuvchi bo'lib ishlaysiz? Savolga javob beryapman. Sotuvchi bo'lib ishlaysiz. Qaysi tomondan siz? Men o'zim ikkita xalajilnikni bularga berganman. Xo'p, mayli. Bilishingiz lozim. Siz men sotuvchi bo'lib ishlaysiz. Sizga sotuvchilik faoliyatingiz vaqtida borib kimdir bozor ma'muriyatidan bosim o'tkazadimi? Yo, siz sotuvchi davomingizda. Siz hech kim bilan urushmaysiz, to'g'rimi? Hech kim bilan urushmaysiz, talashmaysiz. Sizga kimdir bosim o'tkazadimi? Ichki ishlar xodimi yoki bozor xodimimi? Yo'q. O'tkazmaydimi? Yo'q. Mana shu yerda bo'layotgan gaplar ko'p noto'g'ri ekan, tasdiqlaysizmi? Boshqa gap yo'q. Mana endi gapim, bo'ldi. Hech qachon. Bozorda masalan, kim chiqaradi? Bular Mən şunu deyim, opa, sinin də işləlik, ey, qəpirin, gəlsin. Fatih Gülədən çıxmıydı bu? Mənə, yatılıb kələdi, cayı durar. Məli, bir haqqı ötməsin, bizə tamamı gəlir. Buləgə yaqın cayıya mən, ikdə, yaqın xalacın tamamı gəlir, ötülməsin, gəlir. O şey itkəndə yəm qıldı, o şey cayıdan qımırlar gəlir. O şəndə yəm qıla videoqə alıb, rəsimləgə alıb, Okay, chip tur chip. Aralashmasa, chip bitini bo'ladi. Ishimasa, ishimasa. Hozir aytdilar, qaraylar. Ortaqmoqiga boqmasan. Okay. Okay, bitta raqam bor. Men iltimos, kim bizim kimni chiqarsiz? Adam oldi. Bozor ma'muriyati. Mana qaray, bitta narsada, bular hozir aytdilar, mana o'sha joyi oldingiz. Bular hozir yana provokatsiya qilishyapti. Mana kecha yana xalajilnik ustiga narsalarni qo'yib sotyaptilar-da, tushunasizmi? O'sha olib qo'ygan xalajilnik ustida, ya'ni biz boshqa joyga odamga do'g'ur qilib bergan odamning ustiga qo'yib olib, u tadbirkor kelmasligidan foydalanib, yana olib qo'ygan bo'lsa, joyda turibdi-ku. Yo'q, u joy turibdi. Biz u odam u joyga o'tirish uchun birinchi rasmiylashtirib, qolgan qaysi hujjatlarni to'g'rilab olishimiz kerak. Ya'ni u do'g'ur tuzadi biz bilan, hammasini to'g'rilab olgandan keyin o'tiradi o'tga. O'sha holatda mana o'sha bulardan do'g'ur tuzilmagan, tuzilmagan joyga provokatsiya qilib, yana olib qalay go'shtlarini o'sha ammo go'sht emas, kalbasa mahsulotlarini qo'yib, yana sotyaptilar. Men bular bilan keyin yana kecha bordim. Nimaga bular qoyapti? Nimaga yana bizga ano nima bu odamni sabrsiz yana janjal qilishyapti men kechirdim iltimos men bularga tushuntirdim shu mablag'ni ko'rsatdim qo'lim bilan ko'rsatganim provokatsiyaga bormanglar iltimos janjal qilmanglar o'tgan ertaga boshqa tadbirkor kelib joylashadi tushuntirdim sizlarga xo'p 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 Bular bilan birga. To'xta. Bo'lmagan. Qanaqa biz bilan birga bilan. Siz gapirasiz. Bular mas bilan chiqyapman. Sizlar bilan. Javob qanday o'kin? Sizlar men bilan urush boshladinglar birinchi. To'xtanglar. Qaranglar, mana bitta xolis bitta qaranglar deb bitta narsa aytdim. Men ikkita kontraktli odam. Biz bular tarafdorlar. Endi bitta narsa qarang. Ertasi ertaga bular ham yozgan, bular ham yozgan. Hammalari yozgandi. Ertaga bir-birini bir narsa qilib qo'ysa, biz javob beramiz. Chunki bular bizga o'shani ikki tarafdan biz hech tomon. Do'konni olib qo'yolmaysizlar. Endi qarang, bitta narsa. Siz buradan qanday hech kim olib qo'ymaysiz? Sizga tekshir kerak bo'ladigan bo'lsa, oxirgacha eshitinglar. Iltimos, gap eshitinglar. Bu xalajilnikni ham misol uchun ertaga boshqa tadbirkorga beraveramiz. Lekin bular bilan hozir amaldagi ularni do'g'uri bor. Qachon tugaysiz xalajilnikni do'g'uri? Yil oxirida. Yil oxirida. Shuning uchun biz bularni olib qo'ysak, bular bizga sudga beradi. Tushunasizmi? Biz asossiz qo'yolmaymiz bu yerda.
bitta narsani tushuninglar. Bizda hozir imkoniyatimiz bor, bularni dub ko'rib turgan, shuning uchun biz surdik. Ertaga nimadir bo'lsa, yana aytaman. Siz javobgarlikni olasizmi ertaga birov bilan pichoqlab qo'ysa? Olasizmi? Olmaysiz. Sizchi? Siz adas olasizmi? Bizga bozor ma'muriyati javob beradi bunga. Chunki bizni tartibga solishimiz kerak. Biz qanaqa bo'lsa ham bularni tinchlantirishimiz kerak. Janjal to'polonini to'xtatishimiz kerak. Bularniki shunaqa holatda qolgan sistematik sistematikni janjal har amr 3 marta qaysi portalda ko'rgansiz 3 martada sudlashgan. 3 marta xolismasi hujjatini olib beramiz. 3 marta sudlashgan qarorlari bor, bir-birini shtrafga solib tashlashgan. Kechirasizmi, bizani bozor talabnomasi bo'yicha bular bunaqa janjal to'polonidan biz qolgan paytimizda chiqarib olishimiz mumkin. O'zi bular narsaga qo'l qo'yishgan do'g'orga. Biz chiqarib olmaymiz, shans beramiz, chunki bular boshdan kelib o'tirishgan. Biz xolamaymiz bularni shunday chiqarib olishga. Chunki bularni mehnati sig'ingan haqiqatda. Lekin bu degani bu bozor tartibni buzish kerak degani emas, janjal to'polon qilish kerak degani emas. Bular kelishib ishlash kerak. Qanaqa yo'li bor hozir? Yo'q, yo'li hozir yana aytaman. Yo'l bizga hozir topgan yo'limizni bularni bir-biridan uzoqlashtirishimiz kerak. Ya'ni tadbirkor, mana bularda qanaqa klient talash bo'ladi? Bular chiqa oladi-da, bunisi ham chiqa oladi-da, bir-birini kelayotgan siz ham chiqasiz, bu ham chiqadi, yolg'on gapirmang. Chiqadi, gapirishadi. Buni mahsulot yomon, bizanikini olinglar. Bularniki yomon, achigan buniki deb, mana shunaqa bir-birinikini yomonlang. Bu yerda faktlar ham bor, videosi ham bor. Yana aytaman, bu narsani biz to'xtatishimiz kerak. Ya'ni bir-birini uzoqlatishimiz kerak. To'g'ri, bu narsa bir-birini tovarni yomonlash bo'lmaydi. Bo'lmaydi, o'shaning uchun, yana aytaman, o'shaning uchun biz bozor tomonidan, yana aytaman, biz chiqarib olishimiz mumkin do'g'ri tugagan. Bizga nima kerak bunaqa janjal, janjal kash odam. Sizlar ham shunaqa deysizlar bo'ldi. Men demaganman. Men yaqin. Sizlar bitta narsani tushuninglar. Bizani vazifamizni bozor tinchligini saqlab, ularga sharoit yaratish. Biz sharoit yaratyapmiz. Biz yana aytamiz. 10 ta xolodilnik bor. Biz ikkitasini olib qo'ydik faqat. Nimaga? Maqsad janjal to'polonini to'xtatish. Ya'ni 10 tadan shunasi daromad keltiradigan xolodilnik. Yana 10 ta daromad. Bitta narsani tushuning. O'sha ikkita daromad keltiradigan xolodilningiz bularning yonida turibdi. Tushunasizmi? Ular yonida, ularning yonida turibdi. Men yaqin. Sizlarniki yo'q. Yana bitta narsa aytaman. Yana aytaman, bitta narsani tushuning. Mana qarang. Bitta narsani tushuning. Shaxsiy mulk emas, bozor mulki bo'ldi. Tushundingizmi? Siz turgan joy bozor mulki. Bular turgan joyi bozor mulki, lekin bular ijara huquqini olishgan. Men yaqin. Ijara bozor ma'muriyati tomonidan berilgan. Bozor ma'muriyati bular boshliq-ku bular. Men bu insonlarga bularga gaplashganim yo'q. Bular iltimos. Sharifa. Hozir siz faqat hozir gaplashing. Bu ham yaxshi natijaga olmaydi. Sharifa, iltimos, sekin, sekin. Bizga ham qo'ysak, pulini to'lamasak, davlatdan olib qo'ysak bo'ladi. Endi qarang, men o'tgan oy ham sizlarni ogohlantirdim. Undan oldinga mana sizga Sharifa, sizning xolodilningiz yo'q. O'shandan keyin biroz gapirilmadi. Gapirilmadi emas, gapirildi-da. Gapirilmadi. Menga qarang. Buni yana aytaman. Gapirmaganingizdan ustingizdan yana ko'p shikoyat tushdi-da, to'g'rimi? Gapirmaganingizdan ustingizdan ko'p shikoyat. Bular oddiy hol bu janjallash. Shunaqa. Bitta siz yo'q, ikkala menga bilan gaplashgan paytimda ikkita tomon ham yetadi menga. Nima esa u tomon bo'lsin? Men ikkita tomon emasman. Betaraflar. Sababga agar men bitta tomon bo'ladigan bo'lsam, qanaqa qilib ikkala menga huquq zarf qilib sudga olishim mumkin? Qanaqa qilib kimni oldirib olishim mumkin o'tdi? Bu egasi bo'lib chiqmoqda-da, bular 5 kun shu joyda qoladi. Lekin bizaga bozor tomoni, mana 3 kishi tomonidan mansabdan foydalangan holda bosim o'tkazildi. Yana aytaman, qarang, bular ichkarisida hech qanday foyda qolmaydi, qarang. Ikki taraf rozi bo'lgan variant bor. Ikkita taraf rozi qilganmiz, o'tgan gal mana yo'q. Rozi bo'lmaganmiz biz. Yana aytaman, yo'q chiqdi. Iltimos. Boshqa odam olib kelasan? Mana. Boshqa odammi? Qarang. Boshqa odam olib kelasan dedi. Begona odam olib kelasan dedi. Shu xolodilningini olib qolish uchun dedi. Boshqa begona odam olib kelsin. Endi qarang, qanaqa mantiq bu ikkala. Yolg'on gapiryaptilar. Bilmasdim. Yolg'on gapiryaptilar. Men murojaat qilaman, bozor qilmaysiz. Qanaqa mantiq bor bo'ldi? Yana olib o'ziga tutqazib qo'yadigan bo'lsa, yana janjal kelib qoladi-ku. Bilmasdim. Ishga kelgan odam olib kelish. Yana ikkita xolodilnik. Yagona darajada mana ko'rib olardi ikkita. Sallashidan bekitib ishlagan bo'lardi. Bilmasalarni bilib qo'ygan. Xullas. Mana shu narsani o'y, to'xtanglar. Biz gapirmayapmiz. Xullas, agar bor yagona darajaga borgan dedi-da, ochdi. Qarang, o'zingizni sal hurmatsiz bilmaysiz.
Voy, hurmatsiz. Bitta narsa, biz ularni olib kelgan tadbirkorlarga qilib bermaymiz, chunki yana janjalga tegib hech narsa o'zgarmaydi. Ya'ni to'y bo'ldi, ularni qo'lida qoldi nima? O'zini ishchilarni qoldida qoldi nima? Bu yerda tender biz, bu yerda tender o'zlari odam nomiga ochib keldi. Qarangam yolg'on gapiradi. Qolgan odamni ochib beradi. Qolgan odamni ochib beradi. Qarangam yolg'on gapiradi. Bilib qo'y, menga shunaqa qilyaptimi? Ertaga sallagan shuni. Bilib qo'ylaring, 07:00 qaradingiz, menga shunaqa sotgan. 305-chi klass to'qdigan. 305-chi klass to'qdigi do'konini ham menga sotgan. Masalaning bilib. Ana siz bizim shu joyimizda. Shakir aka, hojata. O'rtada odam bor. Agar xudo desalaring bor-ku, kiyimlaring kiyib oling. O'rtada odam bor. Agar 07 nomli do'kon sotgan bo'lsa, men 3 ta farzandim bor. Kafanida turing. Bo'ldi. Bo'ldi, hamma shu yerda turadi. Hamma shu yerda turadi. Hamma shu yerda turadi. U tushmay chiqib. Bo'ldi, hamma shu yerda turadi. Bitta narsa qaranglar, biz bozor ma'muriyati tomonidan bularga hech qanaqa ta'sir ko'rsatilmaydi. Bilib qo'y, menga. Agar ular 2 oy davomida ikkinchi video qilsa, biz haqqimiz bor, ularni chiqarib yuborish. Ya'ni do'kon tushmaymiz bular. Biz yana aytamiz, 2 oy bo'ldiki, ispitatsiya surib berdi. Janjal to'planib, agar to'xtatmaydigan bo'lsalar, biz bozor ma'muriyati tomonidan o'rganib chiqamiz. Qaysi do'kon saqlaydi? Chunki men o'ylaymanki, tomonga qarab ishlash foydasi yo'q, borsin. Ha, mana maslahatim, boring, boring, katta bo'lsa gaplashamiz. Sen bilmaysan. Men qarshiman, ikkita xaladim tushaqqa berishdi. 100% qarshiman. Sababi men mana shu bo'limda boshlig'iman. Mana shu bozorda jamoat tartibini saqlash, xavfsizlikni ta'minlash bo'yicha mas'ul odamman. Men bularda sudga chiqishdan oldin ham bir necha bor degani bir 10 talar bor. 10 martalab ikkalasini chaqirib, xonada o'tirib gaplashtirganman. Tinchlik saqlaylar, urushmaylar. Undan keyin majbur bo'lganman uchastkoyga berishga. Uchastkoyga berildi. Uchastkoyga. 3 marta ma'muriy sud ko'rib chiqdi. Hozir 4-inchisi jinoiy ish ko'rib chiqyapti. Bu bilan bozor bu jamoat joyi. Prezident ham farmoni bor. Jamoat joyida jamoat tartibini, jamoat xavfsizligini ta'minlash borasida prezident farmoni bor. Bu borasida o'ta cho'tki yozib qo'ygan. Xolislaring maybo'l yuzga kiringlarda, mana shu buyruq qarorni o'qib chiqinglar farmon. Agar nima aralashish kerak bo'lmasa. Shu bu gapni har bir gapingizni o'ylab gapiringiz. Tuhmat qilyapsiz odamlar. Javob berasizmi? Mening huquqi bor. Har bir insonning huquqi bor. Bitta narsa aytaman. Og'zim baraka deb gapiraverma. Bular qaring. Sen shartni to'xtatib eshitib, sen ham o'zing uchun bilib ol. Mayli bitta joy emas. Ya mayli gapmagan deb gapiraymiz. Gapiring, keyin gapiraman. Mana ish faoliyati turgan joyimdan pattachilar nimasi bor-ku, nima deydi shuni? Nimaydi? Xayrullar. Xayrullar chaqirtirdi-da, opa dedi, joyi avtomatik zudlik bilan bo'shatar ekansiz. 10 ta joy dedi. Qanday qaradim? Men to'xtatmasdan dedim. Xayrullar shitta bizda menejer. Yaxshi bola, juda ham yaxshi endi. Men uchun yaxshi, menga yomonlik qilmagan bola. Menejerlar nimasi chaqirtirdi-da, mana sayda besidan chaqirtirdi-da mana 10 ta xaladimni zudlik bilan bo'shatar ekansiz. Nima uchun dedim? Nima uchun menga keltirib ber dedim. Sen bilan gaplashmayman, sanamasdan beter ishini chiqaradiganimda chiqib ketdim. Dushanba kuni, shanba otdi, juma, shanba otdi o'tdi. Dushanba kuni chaqirdi deb bozor tarafdan menga yozilgan xat hujjat ko'rsatildi, lekin pechati yo'q. Hech qanaqa shtamp yo'q, pechat yo'q. Opa, men sizga nisbatan bo'shatish to'g'risida, avtomatik bo'shatish to'g'risida bozor tarafdan buyurilgan narsa dedim. Bunda qaradim deb, men qarab bu dedim, kim yozdi buni dedim. O'qib chiqdim, palamdan asossiz-ku bitta nima dedim. Shartnomani men dedim so'raganimda dedim 9-inchi oyga bula bermadi bu dedim. Bula bermadi bu menga dedim. Nimaga shartnoma qilinmagani uchun avtomatik joylar bo'shatilsinga menga nima berdim. To'xtatdim qayrilar dedim. Shunda rasmga olay dedim. Rasmga olay desam menga rasmga berdirtirman. Mana bunday qilib qo'ydi-da, teskari qilib qo'ydi menga. Bo'ldi, sen bilan gaplashmayman, sen bilan gaplashadigan gap emas bu dedim. Mana misol uchun, bularning ustidan qo'limda 4 ta oilali qiz bor. Mahalla atrofimdagilarni xat hujjat qilib bularga nisbatan men xat hujjat qilishim mumkin edi. Lekin qo'shni bular menga qildi lekin shu narsani. Unga qo'l qo'ydirdi borib qog'oz ko'tarib, bunga qo'l qo'ydirdi borib qog'oz ko'tarib. Bitta asl ishchilar, o'ziga tegishli bo'lgan insonlar tarafdan qo'l qo'yilgan bu narsa. Bozordagi savdogarlar qo'l qo'ygan bu narsa. Begona, umuman. Mana bitta shundan oxirgi janjal. Bular kim bilan yaxshi bo'lsa, o'sha insonlar qo'l qo'yadi. Bular qo'l qo'yadi. Qarang, mashina to'rttasi, mashina qo'l qo'ygan.
beshtasi kun ishchisi. Yana atrofdan Hamma bilan yaxshimiz, hamma biz uchun qo'l qo'yib beradi. Bemalol tushib, bozor hududiga. Qo'l qo'yishi va biz ham boshlaymiz, endi. Hozir suhbat akamga bo'lib turgan tuhmat. Ya'ni komandirga unga sam bo'lmaysan. Agar shu insonlar tarafidan kelgan bo'lsangiz, eshitishni o'rgansalar yaxshi bo'lardi agar. Eshitsalar hech kim tarafda emasman. Yo, o'zim umumanda sizga agar murojaat, biz murojaat qilmadik. Yo, bozor mahsulot, bozor murojaat qilmadi. Bular murojaatiga asosan kelgan bo'lsangiz, o'zi aytadi, murojaatchi bo'lgan paytda sizning gapingiz eshitiladi. Iltimos qilsangiz, bular gapirgan nima bo'lmadi, to'g'rimi? Hatta bir-birimizni hurmat qiladigan inson sifatida bir-birimizni hurmat qilib gapimiz bo'lmasin. Va yozib olgan narsalarni o'zi umuman siz blogger sifatida bilmasa yaxshi bilasiz. Bizni hammamizni roziligimiz ijtimoiy tarmoq agar noto'g'ri ma'lumot sifatida tarqatib ketadigan bo'lsa, sizni kuzatuvchingizmi? Bu narsani men ogohlantirib aytmoqchimanki, bilaman, to'liq o'rganmagan holda chiqadmaysiz bu narsani, yaxshi bilaman, chunki yillar doimida yig'ilgan qancha obro' borligini bilaman. Endi demoqchi bo'lganim o'ke. Bor narsa bizga qo'shmasangiz, o'zim umuman bo'lib turgan narsada hozir ko'rib hayron qolgan narsa. Bu qilinayotgan tuhmatlar birinchisi emas. Shu eshik tashqarisida turgan bundan jabr ko'rgan bitta qiz bor. Prosta oilasiga qilingan tuhmatni ta'sirida videoga tushishni xohlamayapti. Mabodo chiqing deb eshitib ko'ring, qo'lida hujjat bor. O'sha qizni ham ustidan 2 marta tuhmat qilib, olib chiqib, sudlanib, jarima to'laydi. Ya'ni hozir men sezamayman. Bo'lmadik shekilli. Iltimos, har bir-birimiz hurmat qiling. Kamera orqasida gapiraveraman. Ha, bo'ldi. Hozir Gulzan taklif qildi. Prosta aytmoqchi bo'lgan narsa, men hozir oddiy bizlarga mana bu ma'lumotni menga sotgan duorish bu oddiy tuhmatda hozir bunga asos bor. Ya'niki, agar shuni keltirib bera olmasa-da, asos bor. Bu shu holat bo'yicha chiqib 2 marta sudlandi. Ya'ni o'sha tuhmat masalasi birinchisi emas bularga. Oddiygina shu kimdan tuhmat qorish muammo yo'q. Va endi bungacha menga bo'lgan holatlarni ham etishdim, etishmadimi? Qarang. Oddiygina kimdir hayotini buzib yuborish, kimdir taqdir ustida o'ynashish bular uchun oddiygina holatdi. Eng qisqagina bir ikkitagina voqeani yetib beraman. Odamgarchilik sifatida qanaqaligini o'z tushunib olasiz. Ijtimoiy tarmoqlarda bitta qiz bilan tanishganman. Bu yigitchilikda bo'lgan perpiska. Tan olaman bu narsani. Qonuniy nimadir javobgarligim bo'lsa, javobgarlik berishdan qochmayman. Ya'ni bu narsa bo'lsa, aslida o'g'ing hech qanaqa qonuniy javobgarlik yo'q. Xohlagan odam bilan gaplashish, muloqotga kirishish. Agar qaysidir ma'noda qo'pol qilib aytadigan bo'lsak, agar birga yotgan taqdirda ikki tomonning roziligi bo'lgan taqdirda, bunga hech qanaqa qonuniy javobgarlik yo'q. Aslini olgan. Endi u holat bo'lmagan aslida. Demoqchi bo'lgan narsa, xuddi shu holatni turmush o'rtog'im perepiskani ko'rib, u qiz bilan perepiskada yozishyapti, u qizni bu yoqqa chaqiryapti. Hali bu jarayonlar hech nima narsa yo'q. I perepiskani ko'rib, u qiz kelyapti, bilgan. Kelyapti-da, ayolim bilan gaplashyapti, shunaqa, bu yerda ona bilan bo'lgandi. Mayli, arashmaydi, yo'qgan yo'qmi? Bu masalani ko'tarib turganim yo'q. Agar bir-birimizni eshitmaydigan bo'lsak, hozir ham biz gapirayotgan bo'lsa, muloqot berdik, hech qanaqa foyda bermaydi hozir. Yetdim, sizni kamerangiz ko'rsatmaydigan bo'ldilar. Agar aka, iltimos sizdan, mana hammamiz katta odamlarmizda, o'ziga javob bera olmaydigan odam mana shu yo'q bo'lsa kerak edi, pasporti yo'q, mana gapiga javob bera olmaydi. Hammamiz katta odamlar, bir-birimizni eshitadigan bo'lsak, muloqot uyushtiraylik. Mana shuni ko'rgani keldingiz, to'g'rimi? Takrorlab 3-chi marta aytaman. Bir-birimizni gapirayotgan paytimiz, bir-birimizni eshitaylik, o'shanda muloqot bo'ladi. I xuddi o'sha jarayonda ayolim onam bilan ko'rishgan. Bular duch kelganda. Shu holatda. Qo'shni bo'lib duch kelganda. Yozgani aytdi, to'polon bo'lgan, o'q qizayotgan, menda hech qanaqa serioz narsa yo'q. Ayolimga ham, onamga ham tushuntirib, prosta mana perepiska bo'lgan. Muammo yo'q, hech qanaqa. Bo'ldi.
ketayotganda bu inson men onam mashina haydamaydi-da. Bu inson mashina haydayotganligi uchun endi yaxshilik qilish yuzasidan, men yaxshilik endi qaysi ma'noda o'sha payt yaxshilik qilganimni bilmayman. Yuring nasib bo'lsa shu qizni uyiga olib borib qo'yamiz, tinchgina ota-onasiga topshirib kelamiz deb. Mashinasini o'sha qiz olib borgan. Bitta murojaatim bor menda. Nima masala? Gapirib qo'ying. Farqi yo'q ekan. Tezroq. Qor masalasi bo'ladi. Yo'q, vaqt o'tdi. Eshitdingiz o'zingizni. Boshqa qarang, aloqador joyi buni. Shu qizni olib borib uyiga tashlaganda tezroq. Muhim joyida shu. Shu qizni uyiga olib borib tashlaganda keldi, tinchib ketdi hamma narsa. Urush janjal, biz kalbasi ochishdan boshlaganmiz. Bosh kalbasi ochganimizni, kalbasi ochmadi ogohlantirganman. Etkanlar. Eshita olaylik, bo'ldi. Bo'ldi. Bo'lmasin, hurmat qilgan bo'lsalar ichki ishlar xodimi. Ha, bo'ldi. Bo'ldi, bir-birimizni eshitdik. Kalbasi ochmadi endi boshi. Kalbasini boshqa do'konlarda bo'lganligi uchun ochdim. Ana endi chiqarishim kerak, bolacha qilib boqishim kerak, do'kon mana bu bo'lgani uchun. Ochganimdan keyin eshitdikki, betta naqdni biz belgilaymiz. Biz bilan kelishilgan holda sotsang, bu bitta menga yetmagan, birga xizmat etilgan. Keyin davom etdi. Va keyin anaqa joy, o'shandan keyin eshitasizmi? Eshitiladi, eshitiladi. Okay. Urush janjal boshlanishiga sabab, urush janjal boshlangandan keyin aytdi, bir haftada sizlarga xudo xolisi, mana shu bizni meni aytganim qilmaganligini shunaqa surpriz qilaman dedi. Shunaqa surpriz. Surprizi 5 kun qoldi, 3 kun qoldi, har kuni. Har kuni surpriz bo'ldi dedi. Surpriz bo'lgan kuni o'sha qizni borib yonimga qo'yib qo'ydi. Mana ayolni sotib olgan joyga mana 2 metr nariroqda o'sha men gaplashgan qizni olib qo'yib qo'ydi. Endi odamgarchilik uchun o'zingiz uchun bilib olib qo'ying. Bu inson ona, bu inson bola tuqqan. Ayoli hozir 7 oylik homilador. O'sha paytda 5 oylikmidi, 4 oylik homilador. Qizga qo'yilgan vazifa, qizga qo'yilgan vazifa. Ikkovimiz o'rtamiz urushtirish, urushtirish. Nima qilib bo'lsa ham o'rtada munosabatni buzib ana qilib qo'yish. Bo'ldi. O'sha qizga hech ish qilmaysan, hech nima narsa shart emas. Просто mana shu ikkovining o'rtasini buzib urushtirib, shu yerda shunda turib bersang, nerviga tegib bersang bo'ldi. Kuniga 500 mingdan beraman, 500 mingdan kuniga pul beraman. O'sha payt men hech narsa qilganman. Faqat uyga borib kelardim. Eshitdik, bir-birimizni. Shu narsani. Eshitdik. Men talab qilmayman. Eshitdik. Endi agar mana shu bo'layotgan narsalarni halol raqobat yoki boshqa narsaga aloqador joyi bo'lsa, joy temasiga aloqa joyi mana mash narsa. Chuqurlashib ketishiga aslida olganda Alloh kechirguvchi. Necha qanday bo'lmoqchi? To'xtashtiring. Zarra bo'ladigan bo'lsa, siz eshitmadingiz. Doda, doda, men bulardan xabaringiz bormi yo'qmi bilmayman. Ana qizingizni ancha mabitlar tubanlashib ketib qoldi-da. Mayli, Alloh kifoya qilsin, Alloh kechirsin hammamizni. Men ham kechirguvchiman. Bozor ma'muriyati necha marta chaqirib, "Voy, kelishinglar." deb turdi. Hozir Alloh uchun kechirganman, lekin inson garchilik yuzasidan kechira olmaydigan narsalar bor. Ikkinchisi bo'lgan narsa, ikkinchisi Allohdan yashirmaganimda betdagilardan ham yashirmayman. Mening farzandlarim Misrda ta'lim oladi. Farzandlarim ota-onam bilan birga Misrda yashaydi. Misrda yashaydi. I qani, u narsa o'tmadi. Uni orasida ikkinchi bo'lgan tema yo'q joyda prosta takki bilmayman nima bo'lib qoldi. Hamma shu savdo bo'lib turgan joyda jahli chiqib, baqir chaqir qildi. Video kuzatuvda ham bor bu narsa. Dalil sifatida narsaga ta'sir qilishi mumkin. Innamiz ishimizni qo'ymiz. Kasiba markazi shunda otib, mana shu masjid tushgan shiram bor. Endi sizga taqdim qilgan bilan qilmagan bilan hech ish qilmaganman men bemalol sizga taqdim qilaman narsani, ko'rib chiqishingiz ham mumkin. Endi gapirmaganmiz ham, bir og'iz gapirmaganmiz. Og'zini chiqarib bemalol ko'rinmaydi. 700 gram konservani o'z-o'zidan olib keladi. Boshidan qo'ying. Boshidan qo'ying. Yo, mayli, doda. Bir-birimizni eshitdik, iltimos. Men aytaman. Opa gapirgan paytda agar gap qo'shgan bo'lsa, bu shu holat bo'lgan kuni ham mana shu ikkinchisi u qizdan keyin yubotgan narsalar. Hech nima yo'q. Innamiy mana videoni boshidan ko'ring. Men aytaman bunga ishingda deb bo'ldi, e'tibor qilma. Gapiryapti haqiqatda. Mana akam sifatidan so'kinganlarni eshitsiz bo'ladi. Ana unga ham o'z huquqiy javobgarlik bor. Huquqiy javobgarlik bo'yicha javob ham beradi, ta'sir qilmaydi. Ya'niki O'zbekiston Respublikasi tomonidan berilayotgan ularga nisbatan yengilliklar bor-ku. Mayli, 6 ta farzandi bor ekan, ayol kishi ekan deb o'tgan safar sudyani oldiga kirmay uyalib ketdim. Aytdi-da, "Uji 4-chi marta, 5-chi marta kirgan paytimizda aytdi-ki, yana sizmi?" dedi. Yana sizmi dedi. Sudyadan bu gapni eshitish endi qanaqa? Siz o'z bizni pastani klientimiz bo'lib qoldingiz, dedi. Doimiy mijoz. Doimiy mijoz deb murojaat qildi. Endi qanchalik? Va
bizni berilayotgan qonunchiligimizdagi yengil narsalardan tavba qilmayaptilar. Tavba qiladigan inson agar mana shu mana boshimda yorilgan ko'rdingizmi? Bu hazil narsa emas. Agar nomvaro bir orqa miyam gami deydi, bir ko'z ko'zimga tegib, ko'zim oqib ketganda yo boshim yorilib, qon quyilib o'lib qolgan bo'lishi mumkinmidi? Nomvaro deydi. Yo ayolimni bir muomalasiga ayol shu holatga nima sabab bo'ldi? Shu holatga bo'lgan. Biz kalbasochilarimiz bo'ldi. Mana o'sha kungi bozor ma'muriyati ham shunaqdan ko'rib chiqqan. O'sha kuni umuman muloqot bo'lmagan. Bilmayman, qattandir nimanidir esladilar shekilli, bir nima bo'ldilar shekilli, keldi shom paytda. Aslanda shom payt qo'ziydi. Shom paytda. Shom payt qo'ziydi. Yeri so'kinishni boshladi. Videoda ham ko'rsiz bo'ladi. Yeri so'kinishni boshladi. Opa kelib aralashdi. So'kinish boshladi. Reaksiya bergan bu xotinim ketdi. Do'kondan chiqmadi. Do'kondan chiqmadi. Bir nima qilib qo'ymasin, do'kondan chiqmadim dedi. Tashqariga chiqib yetiringlarga indamay bozor kamerasidan ko'rsiz bo'ladi, o'zim kameradan. Slow gapiradi. Bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Lekin buni o'rganib chiqasiz mana Xudo xolisi, ani asossiz chiqa olmaysiz baribir. O'rganib chiqsan bo'ladi. Slow gapiradi. Ya'ni bular bo'lsa mana bitta orasida tashab qo'yadilar. Yana bitta holat bor, aytib beraman agar vaqtingiz bemalol bo'lsa, siz bilan bemalol gaplashamiz deb. Bunda yondiradigan darajada tegib qo'yadi, bu yaxshisini olib kelgan. O'sha kuni hech qanaqa bir-birimizga reaksiya bo'lgan yo'q. Gaplashganim ham yo'q. Siz do'kondan chiqdi, saatini ochgansiz, o'sha mana indamadingiz. Hech nima degan. Mana ko'ryapsizmi videoda? Bola videosida. Qarang, bu nimaga qo'yilgandi? Aytinglar-da, bitta narsa-da, bularda mana shunday janjal to'polg'onni ertaga aytaman. Nimadir bo'lsa, bizni bozor ma'muriyati javobgarlik bu javobgar bo'ladi bu narsani. Bizni to'xtatishimiz kerak bu narsani. Yana aytaman. Bularga ogohlantirish berganmiz. Mana shu boshlarni yorganda o'zida biz agar adovatimiz bo'lganda buni shunday chiqarib yuboradi. Chunki bular berilgan o'sha qo'l qo'ygan hujjatlariga o'zi dogurdagi punktlarni buzib bo'lganda. Biz chiqarmaymiz, ya'ni sharaf beramiz. Mana bilamiz. Ko'p bolali onaligini hisobga olamiz, lekin bu narsa degani, bu degani tardon qilishlari kerak degani emas. O'zlarini bosib olish kerak, bolalarni qolgani qadarga bosib olishlari kerak. Biz rozinamizga xalatini bermaganmiz. Biz hech qatga qo'l qo'ymaganmiz. Biz hech qatga qo'l qo'ymaganmiz. Do'g'o'ringiz. Mana xalatini ikkitasini berib yuboraman deb, men hech qatga qo'l qo'ymaganman. Mana menga bu insonni olib kelishni ko'rsa, bozor tarafiga. Bularda 10 ta do'g'o'rgan. Avgust oyining 31-sigacha 10 ta do'g'o'rgan do'g'o'rish qo'yganlar. O'sha bo'yicha ishlaganlar. Qo'l qo'yib olganing uchun shu bergan odamni olib kelasan, shu insonga sanga sizga aytilmagan biz sizni odamingizga u joyni bermaymiz. Tinchlik saqlashmasin. So'rayman, joyi holatiga. Boramiz. Keyin bu inson o'zidan rohat qilishni so'rayman. Okay, kim bu? Bu inson shu insonni o'zidan ishlab ketgan odam, shu yerda hospitalga endi o'sha bularga qarashni so'raydi. Nimaga? Yo, endi qarang, nimaga biz buni sotuvchisiga berishimiz kerak? Etik o'zi muammoni hal qilmaymiz. Bo'lsa-da, o'cha beradi-da. Biz aytmagan. Bizdagi pulga qo'shilgan holda bosim o'tkazib, rahbar tomonidan. Bir kunda bo'lmaydi, 3 kun. Bu narsa tugamaydi, harakat. Sekin o'pa. Sekin o'pa. Okay. Abdulla aka, ajib turing. Bittaga bitta olib, bittaga o'qa ketyapti. Sizdan oldini bozor ma'muriyati qilib bera oladigan imkoniyat tushdi. Aslini olganda, hozir qo'llarida akt turibdi. Komissiya tuzilib, agar yana bir marta urushadigan bo'lsak, bozor hududidan chiqaz olishlik rozimiz deb ular ham mana qo'yib bergan. Qo'ymaganmiz. Hech qatga qo'ymaganmiz. Menda turibdi. Endi o'rish mumkin emas, yolg'on. O'shandan keyin urush davom etdi. Urush qaysi ma'noda? Urush qo'zlab boshlansa-lar, men va'da bermayman bozor ma'muriyatiga urushmaganim uchun. Kelaman deb Shuhrat aka chida bo'lmayapti, Komodin aka chida bo'lmayapti. Urush qo'zlayapti, provokatsiya qilyapti, qizlarini qo'ymayapti, o'zimizni qo'ymayapti. O'zimni, ota-onamni, bolalarimni shaniga yaxshi gaplar bo'lmayapti. Video tasvirlarda bor. Okay, ko'rsataman bir narsa. Deb aytaman, siz sabr qiling, urushmang, iltimos sabr qiling. Shuncha narsadan keyin ham chiqib borishmadi. Bozor ma'muriyatini bizning mehnatimizga jon kuyitib qilib bergan ishi shu. Aslida ikkimizga ham davlo ashyoda chiqib olgan bo'lish kerak edi. Men bu narsaga shuncha tadbirkorga biz ikkita tadbirkor faqat ziyon keltiramizda. Qaytmiyo ma'nodagi qolganlar atrofimizdagi tinch yo'qda. Shu boshlanadi. Shon qayta gapira boshlaydi, atrofdagilar tavba qildim yana boshlandi, shaytonni qo'zib boshlashadi. Atrofimiz gurish turishlardi. Endi, okay. Aytmoqchi narsa. Hozir urush tugashligi uchun bozor ma'muriyati juda qat'iy qaror qildi.
bu insonni chiqazib olgan ham yo'q, aslida olganda. O'sha kuni chaqirib menga aytdiki, menga aytishdiki, iltimos, tinchlanish yili uchun nima qila olamiz? Nima bera olaydi? Bundan ortiq bozor ma'lumot berdi. Bozor eshitib olaylik bir-birimizni, iltimos. Men gapirayotgan paytda bu majlis bozor qo'mi boshchiligida o'tkazilgan. Bu hozir gapiryaptilar, o'sha komil deydi, yo'q deydi, o'tdi unaqa narsa bo'lmagan. Bozor qo'mi boshchiligida majlis o'tkazilgan. Uni video fiksatsiyasi ham. Endi o'shni ko'taramiz. O'shda aytdilarki, o'shda aytdilarki, bo'ldi, bular ham tadbirkor, hozir ko'p mehnat ketdi. Sizlar ham ikki o'ylanib chiqazib yubormasligimiz uchun nima qilsak tinchlanasizlar deydi. Nima qilsak tinchlanasizlar deydi. U ovozli tasvirlarni ham bordi, Komodinaga taqdim qilasizlar. Oxiri shu aytishyaptiki, bo'lmasa sizlarni ikki o'ylanib ozgina uzoqlashtiramiz. Uzoqlashmasanglar janjal davom etaveradi. O'zingiz ham aqlingiz yetib turibsiz, hokim 2 metrli mana siz turgan joyda bular turadi-da. Mana men turgan joyda ko'ramizmi shunchagina joy. Pichingimizdan bir-birimizga eshitadigan darajada. Kafe doda, iltimos, bir-birimizni eshitaylik. Kayfiyatimizni ham bir-birimizga ko'rsatadigan darajada. Uzoqlashtirish kerakligini qaror qabul qilishdi. Bularni o'zlari ham bozor hududidan chiqib ketdi. Talab bo'ldiki, yo chiqib ketasizlar deydi o'ylar. Yoki kelishasizlar deydi. Bular o'zlari rozi bo'lishdi. Mayli, ikkita qala deydi, bo'lmasa berib yuboramiz. Uzoqroqda savdo qilamiz. Bu qaror. Agar menda u qarorga bir hech qanaqa anaqa yo'q edi. Agar bularni pozitsiyasida bo'lganimda, meni do'konimni o'tkazib yuborishdi imkoni yo'q edi. Meniki do'kon. Do'kon. Bu do'konlarda hamma tadbirkorlar o'z do'kon to'liq. O'sha kuni bozor ma'muriyatiga iltimos ham qilganman. Agar imkoni bo'lsa, mana shu bola qalbidan charchadimman, boshqa joyga ko'chirib beringlar. Bo'sh do'kon yo'qligi uchun bu narsaning iloji yo'q ekan. Bo'sh rasta borligi uchun ularga taklif berdim. Iltimos, sanlarroqqa surilinglar. Bir-biringizdan ozgina uzoqroq bo'lsanglar, bir-biringizdan ko'rmasanglar, bir-biringizdan gapinglar eshitmasanglar urush bo'lmaydi degan qaror qilindi. O'sha kuni oqlana qaror bo'ldi deb bozor ma'muriyatidan qayta-qayta bergan imkoniyatlarni faqat foydalanib turib kelyapti. Oxirgi shu bilan tugaydi deb o'yladim. Hozir mana bu kimdir ishchisini olib kelib, ishchisiga aforment qilmoqchi bo'lganlarni eshitib, "Oke, men shok bo'lganman." O'sha uchinchi narsada, ana Misrdagi bolalarning ustidan borib yozib berganlari, ana qizni borib olib kelganlar, "Men bittan men bilaman, opam o'zi men bittan nima borligini." Uning uchun bu sog'lom raqobat emas-da, bu odamgarchilik ekan. Xo'p, qarang, oke. Bu yerda hozir hamma bir-birini o'zining haqiqati bor-da, hozir o'tdi. Bir-birini eshitish bo'lmayapti. Hozir kelishib qo'yishni boshlayotgan yo'q, ko'rdim. Bor imkoniyat shu. Imkoniyat shu. Hozir bularga biz 2 oylik muddat berdik. Ya'ni to'g'ri ishlasalar ishladilar, bo'lmasa biz do'kon tuzmaymiz. Bor imkoniyat. Iltimos, shunga o'zlarini ham bo'lgan holatda borgicha hech qanday intensivlarni ishtimoiylar boqa chiqaramiz, bor turuvchi organlarga huquqiy baho beradi bizga. Kim qonun buzayotgan bo'lsa javob ruxsat bersangiz, bitta savolim bor edi. Nimada o'zingiz siz bu yerda kim bo'lib ishlaysiz? Men arenda bo'lim boshlig'i. Arenda bo'lim boshlig'i. Bu kishilar shartnoma shartlarini buzdimi? Shartnoma shartlari emas, shartnomalari tugan. Ya'ni 31 avgustda bularning shartnomasi tugagan. Tugagan paytda bularning hammasini chaqirdik. Bularning hammasini roziligi bilan shu narsa qilindi. Ikkita tarixni, o'z ikkita xalat, ya'ni bizning o'zimizdagi xalatligi bularga do'g'ur tuzib bermaydi. Biz xolingan odam bilan xolingancha do'g'ur tuzishimiz mumkin. Biz bularga yana aytaman, bularga 8 joylarini qoldirib berdik, imkoniyat yaratdik. Faqat ma'lum bir sabablarga ko'ra, ya'ni bularning orasidagi ziddiyatni kamaytirish maqsadida biz ikkita tadbirni boshqa tadbirkorga beramiz. Ya'ni shunda biz harakat qilamiz bularni tinchitishga. Agar bular yanada shu tugamaydigan bo'lsa, unda men emas, bozor ma'muriyati tomonidan ko'rilib chiqadi yoki bularni hammalarini chiqarib yuboramiz. Yo kimdir provokatsiya qilayotgan bo'lsa, provokatsiya qilayotgan odamlarni chiqarib yuborishga qanaqa do'g'uri tugagandan keyin chiqarib yuboramiz. Ya'ni biz qonunni buzmaymiz. Ortchiga alinaqa, lekin yana bitta narsani hisobga olib qo'ying. Bularning haqiqatda til xatlari bor. Xolasiz Milliy gvardiyadan ham olishingiz mumkin. Xolasiz bulardan ham olishingiz, xolasiz men elektron variantini ham tashib beraman. O'zlari yozib berganlar. Yana bir marta shunaqa bozor tartibini, jamoat tartibini buzadigan bo'lsam, qonunlarni buzadigan bo'lsa, bozor qonunini buzadigan bo'lsa, o'z xohishim bilan chiqib ketaman degan til xatlari bor. O'sha asosda ham bemalol chiqarib yuborishimiz mumkin. Biz xolamaymiz, bular yaxshi tadbirkorlar, lekin qo'l qo'yganlar, qo'l qo'yganlar, qo'l qo'yganlar. Qo'l qo'yganlar. Sekin, iltimos. Ularda iltimos qilib so'raymiz, hozirgacha ham so'raymiz. Hozirgi joylarida tinch urushmasdan tadbirkorliklarni qilishlar. Ya'ni bolalari ko'p ekan. Timbori oilalarni boqish uchun bu narsani bolalarga ham birinchi o'rinda shu narsa kerak. Tinchlik bor joyda bir savol bersam bo'ladimi? O'zingiz tanishtirib oling. Qarangda, men advokatman, men bu yerda tanimagan o'qimadim. Siz shu gaplarni gapirganda ma'muriyatni vakolatini olganmisiz? Olganman.
Chunki bu nimaga olganman, qanaqa? Biz oxirgi marta majlis qilganmiz. Mana video zapisimiz bor bu bo'yicha. Yana aytaman, bu bularni majlis qilganmiz. Majlisda o'zaroki bular bilan men tadbirkorlarni bitta yoniga kelishtirishimiz uchun bular uchalalar, bularni yerlari bor, 3 kishi o'tirib, bozorqon men ishtirok etganman. Bularni menejeri Xayrul ishtirok etgan. Bularni roziligi bilan shu narsa qilingan. Hurmatli advokat, bu masala bo'yicha bizga joyi berish to'g'risida hech kimga rozi bo'lmaganmiz. Bizga bozor tarafdan iltimos kiritilgani, men bir insonni olib kelish bo'lgan. Sirmuhammad aka, joyni qo'yish degan bitta. Hozir biz men gapirsam bo'ladimi bir minut, ha? Shokir aka, sizda bor. Abdulla aka, sizda bor. Xonamga chaqirib, dalolatnoma qilganmiz. Chaqirib, iltimos, urushmanglar. Keyingi safar urushsalar, endi bu bozordan chiqarib olish savollari ko'rib chiqiladi. Ko'p urushyapsizlar, deb akt tuzib berganman, o'zlari o'qib qo'ygan. Bu yoq. Shokir aka, adashmasam siz qo'y qo'ygansiz. Shokir aka, qo'yishmaydi. Xolosiz ekspertiza berasiz. Menda turibdi u. Yo, men ham qo'yib qo'ygan. Chaqirib berganman. Qo'y qo'ydim. Keyin men yo'lda qo'ygan. Mana bozorda advokat bo'lsangiz yaxshi bilasiz, qonunchilikni. Mana bozor bu jamoat joyi. Jamoat joyida jamoat tartibi, jamoat xavfsizligi degan narsa bor. Bu yerda prezidentimizning farmoni bu. Agar ikkita tadbirkor o'zaro bir-biri bilan bir necha bor nizoga kelib, bir necha bor ma'muriy sudga, oxiri jinoiy sudga olib kelsa, bozor ma'muriyati bu yerda aralashish kerak yo'qmi? Bozorda jamoat tartibini saqlash masalasi. Siz kim bo'lishingiz? Men bozor uchun xavfsizlik bo'lim boshlig'i. Keyin bularni orderlari bormi? Yaxshi, mana o'zi. Yo, ko'rsating, o'shani bir ko'ringlar. Buna siz bularning advokatliklarini biz ham bilmaylik. Endi misol uchun siz hozir og'zaki bizga hujjatini ko'rsatdingiz, lekin orderingiz bormi? Siz bularni himoya qilish uchun. Mana men bir oydan beri oldinroq rahbariyatimizga orderni ham berdim. Shartnoma bo'limida turibdi. Agar siz shartnoma bo'limida bo'lsangiz, shartnoma bo'limida sudlarda qatnashayman. Aybsizlik prezumpsiyasi degan narsa bor. Buni kapitan turibdi, militsiyaniki. Sudning hukmi qachonki qonun ishga kirmaguncha shaxs aybsiz hisoblanadi. Konstitutsiyada ham yozilgan. Hali sud boshlangan ham yo'q, tugagan ham yo'q. Xudo xolisa balkim oqlab yuborishi mumkin. Balkim hukm chiqarishi mumkin. Buni biz bilmaymiz, sud mustaqil. Shuning uchun sizlardan iltimos, shartnoma shartlarini buzmagan ekan, bir oy to'laganiga qaramasdan sizlar ularga meni olib qo'yib tadbirkorlik huquqini buzibsizlar o'xshaydi. Bo'lmagan gap, ularni dugur bo'yicha shartnomasiga hammasini to'lovini qilganlar, o'sha tugagan bo'yicha biz qilgan to'lovni qilganmiz. Bu eski oyini bitta ko'ringchi, qaysi shartnoma muddati tugagandan keyin keyingi shartnoma buzilmagan, bo'ldi. Bu shartnoma bo'lib turib, olib qo'yilmagan edi. Bu bilmayman, qayerdan to'lagan. Bizga buyurilgan. Yana aytaman, qarang. Buyurilgan pulidan qolmaydi. Qarang, shartnomangiz tugagan bo'lsa, mana bitta narsada shartnomangiz tugagan bo'lsa, siz qanaqa qilib tugagan shartnomaga to'lov qilgansiz? Ya'ni bu narsa oldindan qo'lab kelib, shartnomaga. Yana aytaman, bitta narsani tushuning, qarang. Shartnomangiz shartnomaga iltimos shartnomangiz. Shartnom bo'lganidan ish bo'lib chiqinglar shartnomaga deyishar. Ya'ni hamma odamga shartnomangiz chislosini ko'ring. 31-chi. Mana bu insondan gapirgan gaplar uchun javobgar bo'lamiz bu hodisa. Men bularga, mana olimga umuman kelmaganda. Bu agar bozor tomonidan ikkalamiz suhbatlashsak, menga qarang, orqacha gap bilan emas, qonun doirasida ko'raylik. Bularni 31-chi dekabr tugagan eski shartnoma bo'yicha to'lov qilgan bo'lishlari mumkin. Men bilmayman, chunki dekabrlarga qarashlari kerak. Agar to'lab qo'ygan bo'lsalar, javob berish pullarini qaytarib beramiz. Dekabr eski yangi yangi bo'lsa qaytarib o'tdi. Hammalarga rahmat. İçtimai tarafı orta ile çıkarmadı. Lekin, eğer motoru yaratırsa, bize tamamen anlamadaki aparajeni çıkarılırdı. Eğer motoru siz yaratırken bulsayız, bize sizi cevap geldi ki torç ki. Bitti. Kumarsın var mı? Eğer motoru informatize bilirsiniz, yani motoru haber, yani ben ko'ramiz u bizda ham bor qo'yib otgan ekan bozor degan. Noto'g'ri ma'lumot. Ya'ni bularni gapi bo'yicha agar aytmoqchi bo'lgan noto'g'ri endi ko'rib chiqamiz uni. Ya'ni noto'g'ri bo'lsa bizning tomonidan faktlar bilan isbotlansa,
ya'ni siz bergan ma'lumotlaringiz, gapirishingizni topsangiz, siz sizni javobgarlikka tortishga majbur bo'lamiz. Ya'ni biz sizga kirishingiz sudga beramiz. Yo'q, sud. Yaxshi, mayli, bitta narsani aytib o'taydi, mana yerni xususiy bozor dedi. Har qanday tadbirkorlik subyekti u kim bo'lishidan qat'iy nazar chet ellik bo'ladimi, boshqami? Ingliz qirolichasiga tegishli bo'ladimi, uchinchi sifatda. Davlat ro'yxatidan ketgan paytda O'zbekiston Respublikasining Konstitutsiyasi va O'zbekiston Respublikasining qonunlariga amal qilgan holda faoliyat yuritaman deb ro'yxatdan o'tadi. Fuqarolik xizmat kodeksining 553 moddasida shartnoma muddati tugagandan keyin imkoniyatlar teng bo'lgan vaqtda shu vaqtgacha foydalanib kelayotgan odam imtiyozli huquqqa ega degan norma bor. O'sha buzilibdi mana hozir. Tugatdi, tugagan to'lovni amalga oshirganga qaramasdan sizlar bir oy o'sha ikkita asosiy foyda keltiradigan muzlatgichdan foydalanishga to'sqinlik qilsizlar. O'shanda ham bir yo'l biz to'sqinlik qilmaganmiz, yana aytamiz. Bu janjal oqsoqolning oldin bo'lmagan. Ertaga yana aytaman, ertaga bular bir-birini nimadir qilib qo'ysa, mana ko'rsiz, bir marta uje bo'lgan narsa bu narsa, yana qaytariladigan bo'lsa, ertaga yana biz javob beramiz. Biz bu narsani oldini olishimiz kerak. Yana aytaman, siz advokatsiz, iltimos. Yo'q, shuni madaniyatingizga yana ayting. Iltimos, bu narsani janjal to'polon qilmasinlar-da, yana bozor foydasiga iroya qilib ishlasinlar, bo'ldi, bizning tomonda hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Bizlar chiqib beraveramiz deb o'ylarlar. Advokatni so'rab jo'natdim. Ustavini, tashkil shartnomasini, hamma lokal hujjatlarni berish to'g'risida tadbirkorlarning huquqlarini himoya qilish, qonun manfaatlarini himoya qilish uchun hozir shunga keldim. Bunaqa bo'lib qolgan ekan. Uchun agar sizda vakolat bo'lsa, bering o'sha hujjatlarni. Raislik o'tirgan ekansiz. Tayyorim men. Bozor kunga murojaat qilasiz unga. Bu masala bo'yicha. A unda siz bu yerda o'tirganingizda. Menga qarang, shartnoma bo'lim boshlig'i bu yoq. Shuning uchun bu bilan tegishli bo'lgan uchun bular talab qilishdi. Shu yoqqa o'tirsin dedi. Rahbariyat bu kishini tayinladimi? Muzokaralar uchun. Menga qarang, sizlar o'zingizlar hozir bizni chaqirdingiz. Yo'q, albatta. Iltimos, bozor osmonda tushganday bo'lmaydi. Advokat kimdir? Advokat. Mening murojaatim. Tadbirkor. Endi qarang, bitta narsada bizga tomonidan qoyilik bo'lmagan, ya'ni biz do'kor tugagan odam bilan hozir savol kerakli joylarni qoldirib do'korni tuzib beramiz. Qolgan joyini, ya'ni muammoli joy bo'lgani uchun biz masalan yetish masalasida qonun doirasida boshqa odamga do'kor tushiramiz. Bo'ldi, bu tug'ish ishi. Ular bilan ishimiz hal bo'ladi deyishdi. Mana bu yoqda eshitdi o'zlari. Bitta odam yo'q edi, u keyin kelib kelmadi. Shu bilan davom ettir. O'zing uchun bo'lsa e'tiroz yo'q. Bozor tarafdan ajratish, kamsitish. Kechirasizlar. Kechirasizlar, bunaqa narsa bo'lmaydi. Zarar joyiga borib borishingiz kerak. Yomon. Bozor ular rahbarlar ketganda, Abdulla akalarning joyi ularga ro'parava yo'l tomonda. Darvozasi butun do'konlari ham bor. Kelishmovchilik mana shu klient talashib ham bo'ladi doimiy ravishda. Qayta-qayta kelib ikkita tomonni ham yarashtirib ham klient talashmaslikka chaqiramiz. Qayta-qayta yana kelib o'zaro mayda-mayda narsadan o'zaro kelishmovchilik chiqadi. Qancha joylari bitdiki? Bitdi. Abdulla aytganki, bitta uy do'konlari bor mana bu. Do'konda agar video tasvirda ko'rgan bo'lsangiz, xaladinni ochib, men narsa olayotganda, men tomonni turimga qaysi tomonga turib o'shani ham yo'lda narsa olib keldim. Mana hozir kunda mana ham ikkita bozor ma'muriyati tomonidan mana xaladinni olishdi. Ikkitami? O'sha sababdan mana shu ham bu xaladinni ikkalasini olishgan. Bu yoqqa qaramaslik, ya'ni ziddiyat yana kelib chiqmaslik maqsadida shuni bozor ma'muriyatidan to'g'ri deb bilib shartnomani uzaytirmadi. Shu sababdan hozirgi kelishuvchilik yana yuzaga keldi. Bir, ikki. Ana mana uch, to'rt. Mana maraton kelib bozor tomonga ruxsat berildi, bu yerda uchta xaladelik bor edi. To'rt, besh, olti, yetti, sakkiz. Sakkiz ma'nosi. To'qqiz ma'nosi. Uch paytgacha bo'lib kelgan shartnomada bor narsalar. Sentyabr oyiga shartnoma berilmadi menga. 9, mana bu 10.
10 ta xaladelnikni tadbirkorlik faoliyatimda foydalangan holda qattiq hujjatlar bilan qonuniy yurgizganman shuncha joyi. Ish paytgacha bo'lgan. Avgust oyiga shartnomam bor, lekin sentyabr oyiga bozor tomonidan bosim o'tkazilib, mana shu ikkita xaladelnik asnoy menga daromad keltiradigan xaladelnikni buni bosim orqali har xil qo'rqituvlar bilan bozordan chiqib ketasan degan savol javoblar. Qarang, aka, bular bu yaqinmasa ham hammasini isbotlab bo'ladi, xudo xolasa. Shu joyda menga bosim orqali olib qo'yildi. Hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovichdan iltimos qilamanki, tadbirkorlik faoliyatim olingan holatda, himoya qilingan holatda, qonunga asosan shu ikkita faoliyat yurgizadigan xaladelnikimni qaytarib berishlarini so'rayman. Shu joy mana. Shu joy mani nomimda shu paytgacha bo'lib kelgan. Shartnomalar ketma-ketlikda bor. Har oy har nimada bo'lib kelgan. Shartnomani bular bir oyga beryapti. Yangi yilda. Bir oyga beryapti. Bizda yangi yil holatlarida bozor ma'muriyati tomonidan iltimoslarga binoan to'liq mana mana rastani mana ovozingiz. Mana mana rastani men o'zim to'ldirib, o'zim yangi yil holatlarini o'tkazib berganman. Bosim orqali mana mana shu asosiy xaladelnikim, ikkita xaladelnikimni bozor tomonidan bosim orqali mana olib qo'yilyapti. Ularga yaqinmas ekan u. Mana bu xaladelnik. Narisi yaqin ekan, yo'llarni qotdi. Yo, mana ne to'g'ri. Bunisi, mana bu. Endi bozor rahbariyati qaror qabul qilgan, mana shu ikkalasi, mana hudud buniki, buni. Yo, xo'p, bunisi yaqinroq ekan, mayli, bunisi yaqinroq ekan, bunisi. Uja unaqa emas, uzoq emas, demoqchiman men. Rahbariyat qaror qabul qilgan, shu ikkalasi. Biz ustida turmaganmiz, qaror qabul qilganda. Shu ikkalasi tinchligi, mana shu yerda jamoat tartib saqlansin deb ular qaror qabul qildi.